Saldan soat 8dan beri kutadi ya uni aynan kun. Ey onayni amiga sizga. Ana Ali bana tush. Ali bana bot qo'tag'i burniga qo'tag'im sani. San efir otsang o'lasanmi? Mana desangiz Sardor O'zi qo'ymadi-ku buni. Opajon, bu Sardorni o'zi qo'ygan yo'q. Olyapti. Ha, bir efirga olyapti. Ish yo'q, bitta bir do'st, Kaltachidan tog'a. bir do'st yo'q ekan. Ko'rmasin Sardor qilgan ishlarini. Sog' bo'lsin. Sardor qilayotgan bayramini. Bo'ldi, bo'ldi. Ahlikinimi? Bo'ldi. Funksiyamiz baronainskiy. Qancha bolasi jalablar. Ko'zingiz sesar qari turklar. Onagilarni skilar. O'layonayni skilar. Qishloqlar bilet. Dubay ko'rmagan onangni sheskurlar. Haromi basharangga skisan. Aziz ko'tdi. Bechora Sardor. Oy бля. Osdan borib. Iyinni tug'ur. Non yeb yursanlar. Yomon so'kibdi. Mana ko'tlarni qarab. Связь yo'q dedi Sardor beshima. Tug'ilgan kuni bo'lsa, qarov ot xudo Ali Barat bor, Aziz bor, o'ta yomon bor, ko'tbachchalar, endi otajon bor, haromlar. Sanlar video qilaring, bu qotayotgan bo'lsa, bechora Sardor sanlarga qarasin. Nimani ko'rsatay, aytinglar desa, onangni amini ko'rsat, onangni amini ko'rsat. Ko'rsat, Dubayni ko'rsat. Sikamizmi sani semir men burdur. Aytinglar desa, onangni amini ko'rsat. Oy бля, пиздец. Sikamizmi sani Ali Balatingni, qorningizga bo'q qorningni. Ota otajonni пиздец so'kibdi. Ana usta jinni jalablar. Jinni jalablar. Ey, ana ayni sizga ko'rmagan. O'zim telefonimni chuqulagan. Ana endi sizga shuncha xalq o'tiribdi, onagina endi sizga. Haromlar, itbachchalar. Maza qilib so'kibdi. Voy бля. Bearmon so'kibdi. Ana aziz ko't. Ana aziz ko't. Aziz haqqi ko'tda aziz. Ey, paxta qo'yib yuraver qizlarni amiga. Öyle yaptılar. Biz qizlarga ham sikasan, pulini savdo to'laydisan. Voy Ana, бля. Ya. Anos Nurbek Anos bilan gapirsan. Ko'rsat, ko'rsat. Shunaqachalarni ko'rsat. Ha, shunaqachalarni ko'rsat. Aha. Давай, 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 давай. Aha. Aha. Ana, ko'rib qoldik, ko'rib qoldik. Ana, aha. Yana boshqasini, yana boshqasini. Aha, ana. Молодец, o'tayman. Молодец, xotini to'ydirib qo'ygan. Tojiklar zo'r siktiradi-da, tojiklar. Молодец, o'tayman. O'tayman. Voy бля. Kim bu sizlar? Voy jalab, hammamizni пиздец so'kibdi onasi. Ham qilib hammani jalab. Voy. Bir insonni ishi yo'q. So'kanangni sizga o'zi o'tiribdi mana shu yerda. Voy бля. Hozir qizlar yomon, qizlar. Jalablar, amiga. Amiga chiqqanlar qanchalar. E, aming chirib o'lgunlar qanchalar. Kim bu? O'lay agar tanimayman, ey, xudo haqqi tanimayman. Birinchi marta ko'rib mana odamlar ana boyka ko'rsatdi hozir bizga. Birinchi marta boyka ko'rsatdi. Shunaqa so'kibdi, yop, emas, bu dunyoni so'kish emas. Ya пиздец so'kibdi seni ya. Bir So'kar bir maqtaysan. Sen so'kish qilmadingmi? Yo'q, kelinni yedim. Nimaga? So'k onang o'tiribdi o'zi qarab bizlarga. Uch. buni. Trassa borku. Trassadan qancha qiladi bular? Mana endi sizga ergashib. Ana lekin ekan, soqolli soqolli, chiroyli chiroyli bolalar. Nimani ko'rsatay, aytinglar desa, onangni amini ko'rsat. Sani so'kish qilyapti. Telefonni so'kyapti. Ya, maydon deyapti, ya. Voy. Buni qara. Buni qara. Buni qara askaringni. Da, Alini qara. Da. So'kamikin? Ha, o'zi. Hammasini kayfi oshgan. Begina yuttasanlar, o'zingni bilib bilib o'tirlaring. Ey, Ali Bulutdan bir esi yo'q bo'lar ekan. Oniysanmi, efirtirmaysanmi, Sardor bechora qiynalib ketdi-yu, o'zi olib yuribdi bechora. Meni maqtayapti, yana so'kyapti meni ham kusinga sizga. Oxirgi videoda meni so'kkan sizga rosa. Boboyni so'kish qilmabdi-ku boboyni. Boboy uyushtirganmi deyman uni. Boboy uyushtirgan uni. Bobo qilgan. Bobo. Boboy zo'r. Boboy qilmagan. E, o'ta yomonniki mayli. Ali Banat bilan mana otajonni yomon so'kdi. Yo. Bizani ham so'kdi. Nimabdi? Otajonni pizza so'kibdi bor. Aylanib yurib so'kaveribdi bular, sizlar. Sardor. Sardor ko'rdingmi, efir ochma deganding. Yo'q, qo'yma. Sardor qanisan? Muqara. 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 Pizzirak yetgan. Hamma yo'q biza biladi. Yomon bo'lib ketdi aka, kecha bilat aka hamma yoqda shu tema bo'lib yotibdi. Onasini Instagramlargacha, YouTube'largacha chiqib ketibdi hamma videolar. Bilat. O'zimiz Instagramga ham pizziz qoqib tashladi-yu videolar, biladi, anaqa kontent qilib. Instagram bo'lib ketdi Instagram, полный. Qattiq bo'pti, o'ta qattiq bo'pti. Yo, banavrat. Xafa bo'lmanglar, bu opadan xafa bo'lmanglar. Mayli, endi ayol kishi. Zo'r so'kibdi. Ya. Opa chetda bo'lsangiz, iltimos sizdan o'ta yomonni pizziz qilib bitta so'kib bering. Bitta so'kib bering o'ta yomonni. Men o'zim story qilaman. Had zakaz. Malades, malades. Ya, biza endi ana Istanbul tog'am kontra o'ynayapti. Istanbul tog'am kontraga olib keluvdim. Istanbul tog'am kontra o'ynayapti. A men haliroq kelaman aka, men rulda edimda blok qilmasin. Bo'ldi, bo'ldi, ke. Tinch bu. Mayli, bo'p, guring qilamiz, davay. Seni yomon so'kkan. Ha, yomon so'kibdi. Seni jalab, seni bilab, bu dunyoni so'kishda so'kmagan, faqat seni so'kkan jalab. Xom semiz deydi, baqaloq deydi, anavi deydi, cho'chqa deydi, seni bilab pizdiz so'kkan. Agar o'rningda bo'lganimda chidalmaydim, boka. Ne, sizga haram jalab. O'rningda bo'lganimda chidalmaydim, borka. Seni shunaqa so'kibdi, bilad borki, bu dunyoni so'kishda emasda. Svetingda yuzingni ko'rib qo'ysin, mana shu yerda o'tiribdi shu opa. Hozir yana zapis qilar, qo'ying. Ha, zapis qilmaydi. Yo'q, Yana yo'q. zapis qilib so'kadi. Svetda Qani biladi. yonboshdan, aynan. Bos. Opa shu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, shuni bir yana podzakaz bir so'kib bering. Biladi. Shuni bir yaxshilab bitta so'kib bering, opa, bir maza qilaylik. Yomon so'kibsiz-da, biladi opa. Kim bo'lsangiz ham, joningiz sog' bo'lsa, biz ko'rdik videongizni, mana hozir ko'rsatishdi odamlar. Bir so'kib bering shuni. Bu dunyoni so'kishi bo'lmasin lekin. Ha. A so'ksa so'kibdi, chiroyli so'kyapti-ku. Ya. Chiroyli so'kyapti-ku, opang. Opa yomonlik qilganimiz yo'q, biz nima so'kibsiz ha? Xalqni dardini olib chiqibdi-da, kecha jalab qo'toq bormi dengizni ko'rsatib haqiqatdan ham. Eqqa bu. Nima qilasan dengiz? Dengizchi. Oilasi Dengizchi. Oilasi buzilib Dengizchi. oilasi buzilib Dengizchi. oilasi buzilib ichkilik ichganda. Qotib bo'lyapti uni endi keyin. Internet yaxshimi? Internetga zo'r, mana berish yaxshi emas ekanda iPhone. Nima? Kim? Ilhom.